Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz. Bugungi video roligimizda sizlar uchun biogomosni qanday sifatli saqlashimiz kerak, buni qanday qoplarga joylashimiz kerak, shu haqida fikrlashamiz. Do'stlar, biogomosni saqlash uchun, chiroyli saqlash uchun mana bu qopni oldik 700 so'mga. Bu qopni 1100 so'mga oldik mana. Mana shu qopni 1100 so'mga oldik. Ikkalasini bir-biriga kiygizganimizda mana bunday shaklga keladi. Bunga bemalol qoplashimiz mumkin, mana ko'rishimiz mumkin. Biogomosni qoplaganimizda mana bunday shaklda bo'ladi. Bunga 45 kilo atrofida sig'yapti. 45 kilo 50 kilo ham borib qolyapti mana. Biogomoslarimiz sifatini ko'rsatib o'tamiz. Mana biogomosimiz sifati mana. Xo'p, siqimlaganda mana siqimlanib qolmaydi. Mana. Quruq choyga o'xshagan 10 oy yedirilgan bu chuvalchanglarga 10 oy yedirilgan. Chuvalchanglar nihoyatda ozib ketgan holatida bo'ladi. Keyin buni o'simliklarga barcha o'simliklarga bersangiz o'zini effekt ko'rsata effektini berib boradi. Biogomosni qoplagandan keyin albatta biz salqin joylarga qo'yishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Marhamat ko'rib o'tishimiz mumkin. Biogomosni saqlashda salqin joyda saqlashimiz kerak. Biz buning uchun mana bunday qizil har xil rangli qoplar bo'ladi. Mana salqin qizil qopdan oldik. Mana ko'rishimiz mumkin. İki havalı yapılıp, mana şimdi mana şu anjirli soyası da kuyaş u tomondan çıkıp bu tomonga botadı. Bunda salqinlik juda ham me'yorda bo'ladi. Mana şimdi taklif kelyapmiz. Bizi kuzatishda devam edin. Siz uchun foydali maslahatlar ve tajribalarimizni sizler bilan o'rtoqlashib boramiz. Like, podpisa, sotilmalarni bosib bizi qo'llab turasizlar degan umiddamiz.